Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan elektrokardiografiya darslarining 17-mavzusi haqida gaplashamiz. Bugun sizlar bilan TELA, ya'ni tromboemboliya lyonkih arteriy, ya'ni pulmonar embolizm, o'pkali yurak, OKS, ya'ni o'tkir koronar sindrom, miokardit, perikardit, alkogolli, klimakterik va disgormonal miokard distrofiyalardagi EKG o'zgarishlar haqida gaplashamiz. Leksiyani men Johirbek O'ktanov olib boraman. Demak, boshladik. Dastlab pulmonar embolizm, ya'ni TELA haqida gaplashib o'tsak, TELA demak, og'ir holatlardan bittasi hisoblanadi. O'lim xavfi yuqori bo'lgan yurak qon tomir kasalliklaridan bittasi hisoblanadi. Xo'p, tarifi o'pka arteriyasining asosiy yoki demak kichik shoxlarida tromb tiqilib qolishi hisobiga qon aylanishining buzilishi yoki to'xtashi bilan bog'liq o'tkir holat hisoblanadi. Etiologiyasi asosan DVT sindromi, ya'ni disseminatsiyalashgan tarqoq tromboz tomirlarda demak, giperkoagulyatsiya, ya'ni qon ivishining kuchayishi hisobiga tromblar rivojlanishi bilan bog'liq. Bunda Virxov triadasi kuzatiladi tomirlarda, ya'ni qon oqimi sekinlashishi, endoteliy shikastlanishi, ya'ni tomir ichki qavatining, bundan tashqari giperkoagulyatsiya, ya'ni qon ivishining kuchayishi birgalikda kuzatiladi. Aynan shunday tomirlarda tromb rivojlanishi kuzatilishi ehtimoli katta. Va ba'zi holatlarda demak oyoqlardan yoki yurakdan ko'chgan tromb, aritmiyalar natijasida ko'chgan tromb o'pka arteriyalariga kelib tiqilib qolishi hisobiga ham demak TELA rivojlanishi mumkin. Statistika esa yurak qon tomir kasalliklariga oid o'limning demak 3-o'rinda turadi. Ya'ni yurak qon tomir kasalliklari bo'yicha o'lim xavfi yuqori bo'lgan 3-o'rindagi kasallik. Xo'p, endi davolanmasa 30% gacha o'lim, davolangan holatda 5-10% gacha holatda o'lim kuzatilishi mumkin. Klassifikatsiyasi demak bizada massiv, ya'ni o'pka arteriyasining deyarli hamma joylarida tromb tiqilib qolishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bunda kuchli demak arterial gipotenziya, ya'ni qon bosimi kuchli tushib ketadi, shok rivojlanadi bemorda, shok va sostoяние, ya'ni puls yuqori bo'ladi, hushida bo'lmasligi mumkin bemorimiz. Ong buzilishlari, sopir yoki komatoz holatlar bo'lishi ehtimoli bor. Xo'p, keyingisi markaziy, ya'ni truncus pulmonarisda o'zida demak tromb rivojlanishi bilan bog'liq. Unda demak kuchli arterial gipotenziya va shok rivojlanadi. Bunda ham o'lim xavfi yuqori, ikkalasida ham. Keyingisi segmentar turi. Bu aynan o'pka arteriyasining segment tarmoqlari, ya'ni o'pka arteriyasi bilamiz, tarmoqlanishini qisqacha takrorlab o'tsak, truncus pulmonaris bo'lib turib, demak, yurakdan chiqadi va o'pkalarga ikkita tarmoq bo'lib tarqaladi. Keyin ular o'pka bo'laklariga va segmentlariga mana shunaqa tarqalib ketadi. Kichik-kichik bo'lib. Demak, ana shu kichik tarmoqlardan, ya'ni mana bu segment tarmoqlarining qaysidir bittasida tromb rivojlansa, bu segmentar emboliya deyiladi, ya'ni segmentar TELA deyiladi va segmentar TELAda o'pkaning juda katta qismi zararlanmaganligi uchun, demak, nafas qisishi va ko'krak og'rig'i bo'lishi mumkin aynan shu tromb rivojlangan sohada. O'lim xavfi esa juda yuqori bo'lmaydi. Subsegmentar turi bor. Keyin bu subsegmentarda demak segment arteriyalardan ham kichik-kichik arteriya tarmoqlarida o'pkaning juda ham kichik qismida ozgina zararlanish bilan bog'liq. Bu demak yengil ketishi mumkin yoki simptomsiz ketishi mumkin. Yevropa kardiologlar assotsiatsiyasi, ya'ni European Society of Cardiology tashkilotini demak bizlarga bergan klassifikatsiyasi, ya'ni guruhlari bunda xavf darajasiga ko'ra baholanadi. Xo'p, bunda yuqori xavf, ya'ni o'lim xavfi yuqori bo'lgan turi demak shok va kuchli arterial gipotenziya bilan ketsa, keyin o'rta xavf, ya'ni o'lim xavfi o'rtacha darajada bo'lgani bu segmentar, ya'ni o'lim xavfi juda yuqori emas va o'lim xavfi past va deyarli yo'q turi bu subsegmentar o'pka arteriyasi tromboemboliyasi hisoblanadi. Demak, massiv va markaziy o'pka arteriyasi tromboemboliyasi, demak, bu o'lim xavfi yuqori bo'lgan turlarga kirar ekan. Deyarli 80-90% holatda o'lim bilan yakunlanish ehtimoli bor bularda. Xo'p, endi patogeneziga keladigan bo'lsak, o'pka arteriyasida tromb rivojlanishi hisobiga yoki ko'chib kelgan tromb o'pka arteriyasini tiqib qo'yish hisobiga o'pkada qon aylanishi kuchli pasayadi yoki to'xtaydi va bunda o'ng qorinchaning demak o'pkaga qon haydashi qiyinlashganligi uchun o'ng qorinchani kengayib ketishi va o'ng qorinchada gipertrofiya belgilari kuzatilishi bo'ladi va keyinchalik o'ng qorincha yetishmovchiligi belgilari rivojlanadi. Ya'ni pastdan venoz qon o'ng qorincha orqali o'pkaga o'tmaganligi uchun bo'yin venalari bo'rtadi, jigar kattalashadi, oyoqlarda, qorinda shish rivojlanishi mumkin. Demak, shunaqa belgilar kuzatiladi. Keyinchalik esa qon aylanishi juda kuchli yetishmovchilikka kelib chiqadi va bu gemodinamik kollapsga, ya'ni qon yuqoriga yaxshi chiqmagani uchun, venoz qonlar pastda qolib ketganligi uchun
bosh miyaga qon yaxshi bormay, bemor hushidan ketib qoladi va kuchli gipoksiya rivojlanadi. Ya'ni kislorod qonda juda tushib ketadi. Xo'p, EKG belgilariga keladigan bo'lsak, EKGda asosan gipoksiya hisobiga miya yurakka kuchli signal yuboradi va sinusli taxikardiya kuzatiladi. O'ng qorinchaga yuklama tushganligi uchun ko'p holatlarda o'ng gistotam o'ng oyoqchasi blokadasi, ya'ni right bundle branch block kuzatilishi mumkin. To'liq holatda, ya'ni complete blokada kuzatilishi mumkin. Xo'p, ya'ni to'liq blokada degani quvres kompleksi kengayish bilan. Va ba'zi holatlarda V1 dan V4 gacha T tishcha depressiyasi, ya'ni ko'krak tarmoqlari V1, V4 tarmoqlarida T tishcha manfiy shaklda kuzatilishi mumkin. Keyin o'ng qorincha gipertrofiyasiga xos belgilar bo'lishi mumkin. Masalan, V1 da R tishcha baland, keyin V5 va 6 larda esa S tishcha chuqur bo'lishi mumkin. Va bizda o'ziga xos pulmonar embolizmning belgisi S1 Q3 T3 sindromi hisoblanadi. Bu degani birinchi standart tarmoqda chuqur manfiy S tishcha bo'ladi. Uchinchi standart tarmoqda esa patologik Q tishcha va manfiy T tishcha birgalikda kuzatiladi. Bu narsa bizda pulmonar embolizmda o'ziga xos klinik belgisi hisoblanadi. Va ba'zi holatlarda agarda o'ng bo'lmachada ham gipertrofiya yoki o'ng bo'lmachada ham уже kengayib ketish, dilatatsiya kuzatilsa, P pulmonali EKG belgisi bo'lishi mumkin. Ya'ni P tishcha, demak o'ng tarmoqlarda, demak o'ng bo'lmachaning kattalashganini ko'rsatib, baland P tishcha shaklida namoyon bo'lishi mumkin. Xo'p, klinik belgilarga keladigan bo'lsak, to'satdan demak nafas qisishi bo'ladi, srazi yo'tal, ko'krak qafasida og'riq, taxikardiya, yo'tal ba'zan qon tuflash bilan, ya'ni gemoptozis bilan birga ketishi mumkin va hushdan ketib qolishi mumkin. Agarda davriyani tashlab yuborsa, qon bosimi tushib ketgan vaqtida, demak hushdan ketib, to'satdan demak o'lim kuzatilishi ehtimoli bor. To'satdan kardiagen o'lim, ya'ni SCD deymiz, sudden cardiac death. Shu narsa kuzatilishi ehtimoli katta. Diagnostikasida demak D dimer tekshiriladi. Oltin standart bu KT angiografiya, ya'ni kompyuter tomografiya kontrast yordamida o'pka tomirlarini tekshirish bilan baholanadi. Bu oltin standart hisoblanadi. Aynan shunda o'pka arteriyalarida tromb rivojlangani aniqlansa, bu bizda aniq tela tashxisini qo'yishimizga sabab bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari echo yordamida o'ng qorincha yoki yurakka bo'lgan yuklama, yurakka bo'lgan zararlanishni baholashimiz, aniqlashimiz mumkin. Xo'p, asosiy demak tekshiruvlar shular. Endi qo'shimcha tekshiruvlar obязательно o'tkaziladi. Bemorning umumiy holatini baholash, qo'shimcha kasalliklar bor yo'qligini baholash uchun demak, baribir umumiy qon tahlili, bioximiyaviy qon tahlili barchasi tekshiriladi baribir. Yoyma qon tahlili, ya'ni sitologiya, bularning hammasi o'tkaziladi baribir. Xo'p, endi EKG ga qaraydigan bo'lsak, mana birinchi EKGimizda ko'rayotgan bo'lsangizlar, gistotam o'ng oyoqchasi blokadasi, уже to'liq gistotam o'ng oyoqchasi blokadasi bor. Sabab QRS kompleksi V2 tarmog'imizda ko'rayotgan bo'lsangizlar, deyarli bir katta katakka yaqin. Ya'ni уже bir katta katak deganimiz bizda 0.2 degani. O'zi normal holatda QRS kompleksi 0.12 gacha bo'lardi, 0.012 gacha bo'lardi. Уже bizda 0.2 deganimiz bu juda ham katta ko'rsatkich. Aynan QRS kompleksi uchun. Demak, QRS kompleksi kengayib ketgan va o'ng gistotam oyoqchasi blokadasi belgilari bor mana. Avvalgi darslarimizda ko'rganmiz buni. Keyin qo'shimchasiga telani konkretniy klassik belgisi, demak, 3-standart tarmog'imizda patologik Q3 va manfiy T tishcha, ya'ni T3 belgisi bor va birinchi standart tarmog'imizda manfiy chuqur S tishcha bor, ya'ni S1. Demak, S1 Q3 va T3 sindromi degan buni. Ana shu konkretniy telaga xos belgi ham bor bemorimizda. Va undan tashqari qorinchali ekstrasistoliyasi ham bor ekan. Demak, EKGsiga qaraydigan bo'lsak, qorinchasida ekstrasistoliya ham bor ekan bemorimizda. Demak, aritmiyalar, sinusli taxikardiya ham bor qo'shimchasiga. Ya'ni yurakda urish sonini hisoblaydigan bo'lsak, demak, bu yerda 2,5 katta katak atrofida. 2,5 katta katak bo'lsa, demak 300 ga 2,5 ga bo'lsak, taxminan 120 lar atrofida uryapti yuragi. Bu demak sinusli taxikardiya. Sabab P tishchamiz deyarli hamma tarmoqda bor, bir ikkinchi standart tarmoqda juda aniq ko'rinmagan, lekin bor. Birinchi standart tarmog'imizda esa aniq ko'ringan. P tishcha QRSdan oldin doimo bor. Demak, bu bizda sinusli taxikardiyani bildiradi. Xo'p, bu demak EKG belgilariga qarab telaga shubha etsak bo'ladi, lekin telaga baribir klinik belgilari asosida tashxis qo'yiladi.
Klinik belgilari: to'satdan nafas qisishi, ko'krak qafasida kuchli og'riq, qon tuflash ba'zan shu kabi belgilar bo'lsa, shunda biza hammasini birlashtirib telaga shubha qilsak bo'ladi. Ya'ni birlamchi tashxisni tela deb qo'ysak bo'ladi va KT angiografia yordamida yakuniy tashxis, ya'ni aniq tashxis qo'ysak bo'ladi, bu tela ekan deb. Xo'p, endi davolashlari va diagnoz qo'yish usullari bo'yicha darslarimizda keyslar tahlil qilish orqali batafsil gaplashamiz. Xo'p, endi keyingi ekigimizni tahlil qiladigan bo'lsak, keyingi ekigimizda ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu yerda telani keyingi belgisi, ya'ni ko'krak tarmoqlaridan V1 dan V4 gacha T tischani depressiyasi mana. T tischа manfiy shaklda namoyon bo'lishi bo'lyapti. Bu ham telaga xos belgilardan bittasi. Oldingi devorda subendokardial ishemiya yoki miokard infarkti emas, demak telaga xos bo'lishi mumkin. Xo'p, telaga xos bo'lishini tekshirish uchun demak biza qo'shimcha, demak telani klassik EKG belgisini qidiramiz. Demak, birinchi standart tarmoqda S tischamiz chuqur, ya'ni S1imiz bor. Patologik Q tischа 3-standartda bor, demak Q3 bu ham bor va oxirgi belgimiz T3 bo'lishi kerak edi, ya'ni manfiy T tischа bo'lishi kerak edi. Demak, 3-standart tarmog'imizda manfiy T tischا ham bor. Demak, S1, Q3 va T3 belgimiz musbat. Shundan demak biza tela ekaniga shubha qilsak bo'ladi. Klinik belgilari ham shunga mos kelsa albatta. Demak, bu tela edi. Endi keyingi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu o'pkali yurak, ya'ni cor pulmonale. Cor pulmonale nima uchun o'pkali yurak? Bu asosan surunkali o'pka kasalliklari natijasida o'ng qorincha va ba'zan o'ng bo'lmachaga yuklama tushishi hisobiga aynan shu yurakning o'ng qismlarida o'zgarishlar ketishi bilan bog'liq. Bunda asosan o'ng bo'lmacha yoki qorincha gipertrofiyasi va keyinchalik dilatatsiyasi va oxir-oqibat o'ng qorincha yetishmovchiligi kabi klinik belgilar kuzatiladi bemorimizda. Bu narsa o'pkali yurak deyiladi. Ya'ni EKGda shunchaki o'pka o'ng qorincha gipertrofiyasi yoki o'ng bo'lmacha gipertrofiyasini topsak, bu endi gipertrofiya deb baholanadi, lekin agarda u o'pka kasalliklari bilan bog'liq bo'lsa, o'pkadagi turli kasalliklar bilan bog'liq bo'lsa, bu o'pkali yurak deyiladi. Xo'p, nimagaki deganda bilasizlar, o'ng qorincha va o'ng bo'lmacha o'pka arteriyasi orqali o'pkaga qon haydaydi. O'pka kasalliklarida esa o'pkada qon aylanishi qiyinlashadi. Aynan shuning uchun ham bu o'pkali yurak. Xo'p, sababi Hobl, ya'ni xronический obstruktiv болезнь легких, ya'ni o'pkaning obstruktiv surunkali kasalligi yoki bronxial astma, uzoq vaqt davom etgan vaqtida interstitsial o'pka kasalliklari, ya'ni alveolitlar, fibrozlovchi alveolit, allergik alveolit, toksik alveolit va hokazo alveolitlar bo'lishi mumkin yoki tela o'tkir o'pkali yurakka olib keladi. Ya'ni hozir gaplashgan pulmonar embolizm birdaniga o'ng qorinchaga yuklama tushib, o'ng qorinchaga yuklama bo'ladigan belgilarda EKGdan namoyon qilishi mumkin. Demak, bu bizada o'pkali yurak sabablari edi. Endi statistikaga keladigan bo'lsak, asosan katta yoshli odamlarda o'pkada surunkali uzoq vaqtlardan beri kasalligi bor odamlarda, asosan 50 yoshdan katta erkaklarda ko'proq demak o'pkali yurak kuzatiladi va Hobl, ya'ni chekuvchilardagi o'pkaning obstruktiv kasalligi bor bemorlarning 20-30% holat 20-30% qismida o'pkali yurak rivojlanadi. O'pka kasalligidan keyin. Klassifikatsiyasi o'tkir bo'lishi mumkin. Asosan tela vaqtida yuzaga keladi. Surunkalisi esa Hobl, bronxial astma va ba'zan kam uchraganligi uchun ba'zan deyapman, interstitsial o'pka kasalliklarida, ya'ni alveolitlarda rivojlanishi mumkin. Xo'p, EKG belgilari demak o'ng qorincha yuklamasini ko'rsatadi, ya'ni o'ng qorincha gipertrofiyasi yoki o'ng bo'lmacha gipertrofiyasiga xos belgilar bo'lishi mumkin. Asosan shu bo'ladi, yurak elektr o'qining o'ngga siljishi bo'ladi. Ba'zan o'ng gistam o'ng oyoqchasi blokadasi bo'lishi mumkin. Shunaqa belgilar bo'ladi. Endi bu yerda yozilgan ko'rsatkichlar aynan o'ng qorincha va o'ng bo'lmacha gipertrofiyasiga xos belgilar. Buni o'ng qorincha va o'ng bo'lmacha gipertrofiyasiga xos EKGlarda ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni temalarimiz bor. Adashmasam 6-temamizdan ko'rib olsangizlar bo'ladi. Qisqacha tushuntirib ketaman. Demak, o'ng qorincha gipertrofiyasida o'ng tarmoqlarimizda demak baland R tischа va kichik S bo'ladi. Chap tarmoqlarimizda esa demak chuqur S tischа bo'ladi. Chuqur S tischа va kichik R bo'ladi. Mana shunaqa bo'ladi. Demak, bu bizada o'ng qorincha gipertrofiyasiga xos belgi, o'ng bo'lmachasiga xos gipertrofiya belgisi esa demak P pulmonale, ya'ni P tischаning o'ng tarmoqlarida baland o'tkir uchli bo'lishi. Demak, bu bizada P pulmonale yoki o'ng bo'lmacha gipertrofiyasining belgisi hisoblanadi va qo'shimchasiga
o'ng qorincha gipertrofiyasida demak bizada o'ng tarmoqlarimizda mana bu eritishchamiz baland bo'lishi bilan bir qatorda ST segmentimiz depressiya oladi. ST segmentimiz va T tishchamiz manfiy shaklda izoliniyadan pastda yotishi mumkin. Xo'p, bizada bu o'pkali yurakdagi EKG o'zgarishlari endi klinik belgilari dastlab boshlanayotgan vaqtda o'pka orqali yurakka yuklama tushayotgan vaqtda surunkali charchoq, jismoniy yuklamalarda nafas qisishi rivojlanishi mumkin. Asosiy kasallikda o'zini belgilari bo'ladi. Ya'ni Hobl bo'lsa, Hoblga xos, astma bo'lsa, astmaga xos, interstitsial o'pka kasalliklari bo'lsa, aynan shunga xos klinik belgilar bo'ladi. Qo'shimchasiga ana shular bo'ladi. Surunkali charchoq, jismoniy yuklamalarda nafas qisishi bo'ladi. Rivojlangan holatda, ya'ni o'pkali yurak rivojlanib, o'sha yurak qorincha va bo'lmachasiga kuchli yuklama tushgandan keyin esa, demak, o'ng qorincha yetishmovchiligi belgilari rivojlanishi mumkin. Asosan mana o'ng qorincha devori qalinlashgan va hajmi ham kengayib ketgan, ko'rayotgan bo'lsangizlar, dilatatsiya bo'lib. Bu aynan o'pkaga qonni haydash qiyinligi uchun. Hajmi ham kengayib, dilatatsiya bo'lib ketgan. Aynan shunday vaqtida, demak, o'pka qonni, venos qonni, demak, o'ng qorincha va o'ng bo'lmacha venos qonni o'pkaga hayday olmaganligi uchun pastda venos dimlanish yuzaga keladi. Ya'ni venos qonlar pastdan yoki yuqoridan kelayotgan venos qonlar demak ushlanib qoladi va yurak tomonidan yaxshi tortib olina olmaydi. Shuning uchun ham demak venos tomirlarda bosim oshib ketganligi hisobiga demak bo'yin venalari bo'rtib ketadi. Oyoqlarda aynan venos tomirlardan suyuqlik to'qmalar ostiga sizib chiqib shish sindromi rivojlanishi mumkin. Oyoqlar, ba'zan qorinda shish, jigar kattalashib ketadi. Venos qon jigarda uzoq qolganligi uchun bilamiz, pastki qovoq vena aynan jigar tomonidan qon bilan ta'minlanadi. Shuning uchun jigar ham kattalashib ketadi. Venos qon yaxshi aylanmay qolganligi uchun. Demak, bu o'pkali yurakni klinik va EKG belgilari. Endi o'pkali yurakni bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana EKGsida o'ng qorincha gipertrofiyasi namoyon bo'lyapti. V1 da 7 mm dan baland eritishchamiz bor. V2 dan ham 7 mm dan baland eritishcha, V5 va 6mizda esa demak 7 mm dan past esishchamiz bor va aynan o'ng tarmoqlarimiz, ya'ni V1, V2mizda ST segment depressiyasi bor, eritishcha balandlashishi bilan bog'liq. Demak, bu o'ng qorincha gipertrofiyasining belgisi va undan tashqari o'ng tarmoqlarimizda mana o'ng qorincha, o'ng bo'lmacha gipertrofiyasi belgisi bo'lgan P tishchani balandlashishi ham kuzatilyapti. Demak, o'ng bo'lmacha va qorinchada gipertrofiya bor bemorimizda. Yurak urishi sinusli taxikardiyaga mos deyishimiz mumkin. Ikkinchi standart tarmog'imizda demak o'rtacha 3 ta katta ekan, ya'ni yuragi 300 ni 3 ga bo'lsak, demak 100 ta ekan. Yurak urish sonini hisoblasak, demak yuragi 100 ta uryapti. Biroz tezlashgan. Endi ba'zi adabiyotlarda 100 dan ko'p bo'lsa sinusli taxikardiya deyishimiz mumkin. Lekin ba'zi adabiyotlarda 90 dan baland, aynan o'zbek adabiyotlarida 90 dan baland bo'lsa ham taxikardiya sifatida qaraladi. Demak, sinusli taxikardiya bor desak bo'ladi. O'ng qorincha va o'ng bo'lmachaning gipertrofiyasi belgilari bor. Endi klinik belgilarga qaraymiz. O'pkada surunkali kasalligi bor bo'lsa, shunda biza surunkali o'pkali yurak yoki o'tkir o'pkali yurak deb bemorga tashxis qo'ysak bo'ladi. Endi keyingi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu OKS. Amaliyotda eng ko'p uchraydigan narsa yoshi kattalarda, ayniqsa bu o'tkir koronar sindrom, ya'ni OKS. Tarifi koronar arteriyalarda to'satdan qon oqimining pasayishi yoki to'xtashi natijasida yuzaga keladigan klinik belgilar jamlanmasi. Eng ko'p qaraladigan narsa bu EKG belgisi hisoblanadi, lekin boshqa klinik belgilarga ham qarab biza OKS deb tashxis qo'yishimiz kerak. Xo'p, birinchi o'rinda qaraladigan narsa demak EKG. Demak, bunda ST segmentda elevatsiya yoki depressiya mavjudligiga qarab biza ST elevatsiyali OKS yoki ST elevatsiyasiz OKS deb ikkita gruppaga ajratib olamiz. Bu narsa bizada birinchisi mana ST elevatsiyani ko'rsatyapti. Aynan bu o'ng tarmoqlarimiz, ya'ni diafragmal yuzani ifodalovchi o'ng tarmoqlarimizdagi ST elevatsiya, ya'ni yurakning pastki devoridagi infarktni ko'rsatyapti. Demak, ST segmentda elevatsiya bor va patologik quv tishchamiz bor. Bu demak katta o'choqli miokard infarkti diafragmal yuzida mavjud ekanligini ifodalaydi va bu ST elevatsiyali OKS deb tashxis qo'yishimizga sabab bo'ladi. Ya'ni klinik belgilari va EKG belgilariga asoslanib biza OKS tashxisini qo'yamiz. Qachon infarkt tashxisi aniq qo'yilishi kerak? Miokard infarkti tashxisi aniq qo'yilishi uchun demak biza koronar angiografiya qilishimiz kerak. 6-standart miokard infarktida koronar angiografiya bu aynan qaysi tomirda okkluziya borligini ko'rsatib beradi. Echo, ya'ni yurakda uzisi. Bu aynan yurakda qaysi devorda miokard infarkti o'chog'i bor, ya'ni infarkt bo'lgan zona harakatsiz bo'lib turadi. Demak,
jim qismi bo'ladi. Yurakning qo'zg'almay turgan qismi bo'ladi. Aynan shu bizda infarkt o'chog'ini bildiradi. Ya'ni echo bilan koronar angiografiya bilan tashxisda 100% aniqlashtirib olamiz. Shungacha OKS deb tashxis qo'yganimiz yaxshiroq. ST elevatsiyasiz, ya'ni ST segmenti asosan depressiya bilan kuzatilsa-chi degan savol tug'iladi. ST segmentda depressiya bo'ladigan bo'lsa, masalan, chap tarmoqlarimiz AVL birinchi standart tarmoqlarimizda ST segmentda depressiya bo'ladigan bo'lsa, bunda biza ST elevatsiyasiz miokard infarktiga, endi chap tarmoqlar emas, o'ng tarmoqlarda ham bo'lishi mumkin. Faqat standart emas, ko'krak tarmoqlarida ham bo'lishi mumkin. Xullas, ST segment va T tishchamizda depressiya kuzatiladigan bo'lsa, biza ST elevatsiyasiz OKSga shubha qilamiz. Lekin faqat EKG belgilariga 100% qarab qolmaymiz. Klinik belgilarni ham baholash kerak. Sabab ST segmentdagi depressiya va T tishchadagi depressiya boshqa kasallikda klinik belgisi ham bo'lishi mumkin. Aynan klinik belgilari bemorda ko'krak qafasining chap qismida og'riq, ba'zan chap qo'l, chap bo'yin, bo'yinning chap qismi yoki chap jag'ga yoki chap yelkaga tarqalishi bo'lsa, yelkaning orqa qismiga, ko'krak qafasining orqa qismiga tarqalishi bo'lsa, sovuq ter bosishi bo'lsa, o'limdan qo'rquv hissi, nafas qisishi, ba'zan ko'ngillanish va qayt qilish hislari bemorda bo'lsa, shunda biza EKGsini olib ko'rdik, ST segment va T tishida depressiya bor. Shunda OKS deb tashxis qo'yamiz. Ya'ni klinik belgilarsiz ham shunchaki EKG qarab ham biza OKS tashxisini qo'ya olmaymiz. Ko'krak qafasida og'riq bo'lishi kerak. No, bir tarafi bor. Qandli diabeti bor va qari odamlarda ko'krak qafasida og'riq bo'lmasligi mumkin. Shunchaki yuragim boshqacha bo'lyapti, yuragim siqilgandek bo'lyapti deydi bemor. Bunday vaqtda biza EKGga asoslanib, demak, o'sha infarktga yoki qisqa qilib aytganda OKSga shubha qilib, sразу gospitalizatsiya qilishimiz kerak bo'ladi. Agarda shifoxona sharoitida emas, tez tibbiy yordam sharoitida yoki boshqa sharoitda EKG qilib ko'rgan taqdirimizda. Xo'p, demak, ST elevatsiyasiz OKS ikki xil holatda kuzatilishi mumkin. Birinchidan subendokardial miokard infarktida kuzatilishi mumkin. ST segmentda shu infarkt bo'lgan yurak qismlarida ST segment va T tishchamizda depressiya bo'ladi. Ya'ni izoliniyadan pastga tushadi, manfiy bo'ladi ular. Stenokardiyalarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bir-biridan qanday farqlimiz desak, stenokardiya bilan infarktni farqlash uchun troponin testi o'tkazish mumkin. Infarktda, demak, yurakda o'lgan hujayralar mavjud bo'lgani uchun o'lgan hujayralardagi troponin qonga chiqib ketadi. Infarktda yana qo'shimchasiga nitroglitserin og'riqni qoldirmaydi, ko'krak qafasidagi og'riqni. Ya'ni bemorga nitroglitserin tilini ostiga berib ko'ramiz. 0,3 yoki 0,5 mg tabletkasini yoki spreyini, bir doza sprey til ostiga sepiladi, tabletka bo'lmagan taqdirda. Xo'p, ana shunaqa qilib, demak, 3 martagacha har 5 minutda takrorlab ko'riladi. Agar birinchisidan keyin og'riq yo'qolsa, uje stenokardiya, ikkinchisidan keyin og'riq yo'qolsa ham stenokardiya, 3 tabletkadan keyin yoki 3 ta sprey sepgandan keyin ham og'riq yo'qolsa ham baribir bu stenokardiya. Og'riq umuman yo'qolmasa, unda demak infarkt. Demak, ST elevatsiyasiz OKS shu nitroglitserin yoki troponin testi yordamida yo infarkt yoki stenokardiya deb baholanadi. Shu bilan farqlanadi. Demak, bu o'tkir koronar sindrom ST elevatsiyali yoki ST elevatsiyasiz deb baholanib, shifoxonaga gospitalizatsiya qilish kerak. Ya'ni shifoxonaga reanimatsiya yoki kardiologiya bo'limiga yetkazilishi kerak kasal. Xo'p. Keyingisi miokardit. Miokardit kasalligi kam uchraydigan kasalliklardan bittasi hisoblanadi va o'ziga xos tomoni yoshlarda kuzatiladi. Yoshlarga kuzatiladigan yurak kasalliklaridan bittasi. Tarifi, demak, miokardning yallig'lanishi, ya'ni yurakning mushak qavatining yallig'lanishi. Etiologiyasi asosan eng ko'p holatlarda 80-90% holatda viruslar, ko'ksakli B virusi, adenovirus, parvovirus kabi viruslardan keyin agarda ular yurakka ta'sir qiladigan bo'lsa, shunda miokardit rivojlanishi ehtimoli bor. Ba'zan streptokok bakteriyasidan keyin ham miokardit rivojlanishi mumkin. Surunkali tonzilliti bor bemorlarda shu angina deymiz-ku. Anginasi qaytalanaversa, oxir oqibat, demak, 40-50 yoshiga borib, bemorda streptokok hisobiga pankardit rivojlanishi mumkin. Ya'ni yurakning barcha qavatlari, miokardning barcha qavatlari yallig'lanishi ehtimoli bor. Bu narsa bizada miokarditga olib kelishi mumkin. Ba'zan kamdan-kam holatlarda tripanosoma bilan zararlangan odamlarda ham, demak, miokardit asorati rivojlanishi ehtimoli bor. Noinfeksion sabablardan autoimmun kasalliklar asosan reumatoid isitma deymiz, reumatik isitma yoki reumatizm,
Ana shu kasallikda ko'p holatlarda avtoimmun yallig'lanish hisobiga hosil bo'lgan antigen antitela komplekslari yurakka o'rnashib, demak miokardit berishi mumkin. Judayam kamdan kam holatlarda kuzatiladi. Demak, alkogolli mahsulotlar juda ko'p iste'mol qilinganda, kokain yoki allergik reaksiyalar vaqtida ham kamdan kam holatlarda miokardit rivojlanishi ehtimoli bor. Statistikasi asosan yosh va o'rta yoshdagilarda, demak 20-40 yosh orasida kuzatilishi ehtimoli bor. Ba'zan 20 yoshdan kichik yoshlarda ham kuzatilishi mumkin va erkak jinsida miokardit rivojlanishi ehtimoli katta. Xo'p, yoshlardagi to'satdan yurak o'limining sababi demak asosiy miokardit hisoblanadi, ya'ni SCD deyiladi, ya'ni sudden cardiac death, ya'ni to'satdan yurak o'limi. Ana shu holatda demak eng ko'p sababi bu miokardit. Xo'p, klassifikatsiyasi o'tkir, surunkali va o'tkir osta tipda ketishi mumkin. Endi bu vaqtiga bog'liq. EKG belgilari miokarditda eng ko'p holatda sinusli taxikardiya bo'ladi. Ya'ni miokard yallig'langanligi uchun miokardda ishemiya bo'ladi. Ishemiya bo'lgandan keyin miokard demak qisqarishi qiyinlashadi va keyinchalik unga shu yallig'lanish hisobiga simpatik impulslar tez kela boshlaydi. Va bu sinusli taxikardiyaga olib keladi va ko'p holatlarda diffuz T tishcha depressiyasi kuzatiladi. Ko'p holatlarda. Ya'ni doimo bo'lmaydi. Xo'p, diffuz T tishcha depressiyasi, koronar T tish deymiz. Barcha tarmoqlarda T tishcha manfiy bo'lishi mumkin. Keyin qo'yris kompleksi tor, ya'ni norma, kengayib ketmagan bo'ladi odatda va eng ko'p holatlarda ekstrasistoliyalar va qorinchalar taxikardiyalariga olib kelib qo'yishi mumkin miokarditda. Demak, ekstrasistoliya va qorinchalar taxikardiyalari, qorinchadagi turli xil aritmiyalar kuzatilishi mumkin. Ayni ventrikulyar fibrillatsiya, ventrikulyar titrash, xilpillash, ya'ni triptaniya kabi holatlar ham kuzatilishi mumkin. Xo'p, klinik belgilari ko'krak qafasida miokard infarktiga o'xshash og'riq, chap qismida chapga tarqalgan og'riq, nafas qisishi, holsizlik, aritmiyalar, boya aytgan ekstrasistoliya va qorinchalar taxikardiyalari va tez-tez hushdan ketish va ba'zan to'satdan kardiogen o'lim, ya'ni sudden cardiac death kuzatilishi mumkin bemorimizda. Xo'p, endi miokard infarktidan qanday farqlimiz buni deydigan bo'lsangizlar, miokard infarktidan farqi og'riq asosan nafas olish va chiqarish bilan bog'liq. Nafas olgan vaqtida og'riq kuchayadi bemorda, chiqargan vaqtda biroz yengillik bo'ladi. Sabab nafas olgan vaqtda miokardit, ya'ni yurak, yallig'langan yurakni o'pka ikki tomondan qisadi. Shuni hisobiga nafas bilan bog'liq og'riq bo'ladi bularda, infarktdan farqli ravishda. Asosan yoshlarda kuzatiladi, 40 yoshdan kichiklarda, infarkt esa 40 yoshdan katta yoshda ko'p kuzatiladi. Virusli etiologiyalar bo'ladi, ya'ni kasal bir necha kun oldin grippmi, o'tkir respirator virusli infeksiyani o'tkazgan bo'ladi. Keyin demak ko'krak qafasida kuchli og'riq bo'ladi. Isitma bo'ladi bemorda subfebril darajada. Temperaturasini ham o'lchab ko'rsangizlar 30,5, 37,5, 38 chiqishi mumkin. Bu ham miokard infarktidan farqi hisoblanadi. Demak, miokard infarktidan ana shunaqa farqlab olsak bo'ladi. Lekin og'riqlari bir xil bo'ladi sabab bemorda. Birinchi marta shu borganingizda yoshiga, isitmasiga, virusli kasallik o'tkazmaganingizga qaraysiz, og'riq nafas bilan bog'liq yoki bog'liq emasligini so'rash kerak. Ko'krak qafasida og'riq bo'lgan odamda. Xo'p, endi pastdagi EKGsiga e'tibor qaratamiz. Pastdagi EKGda demak aniq bir spesifik o'zgarish yo'q ekan. Yurak elektr o'qi hozircha normada ekan. Yurak urish soni lekin 150 dan ko'proq uryapti. Sabab ikkinchi standart tarmog'imizda ikki katta-kattakdan biroz kichikroq, ya'ni 302 dan kichikroq songa bo'lsak, demak bu уже 150 dan ko'p. Taxminan 160 atrofida urayotganini bildiradi yurakning. Demak, bu sinusli taxikardiyaga xos bo'lishi mumkin. Sinusli taxikardiya 180 200 tagacha yurak urishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Xo'p, nima uchun sinusli? Sabab P tishchamiz bor. P tishchamiz yaxshilab qarasangizlar ko'rinyapti hamma tarmoqlarimizda. Xo'p, yana qanday EKG belgilari bor degan bo'lsak, sinusli taxikardiyadan tashqari EKGda boshqa o'zgarishlar aniq namoyon bo'lmagan. Qo'yris kompleksi normada, tishchalar joyida, T tishcha musbat, S segmentda depressiya yoki elevatsiya aniq namoyon bo'lmagan. Demak, bu o'ziga xos bo'lmagan o'zgarish, aynan miokardit uchun. Miokarditda boshida ham aytdim, EKG belgilari sinusli taxikardiya deyarli hammasida bo'ladi, lekin boshqa EKG belgilari yo bo'ladi, yo bo'lmaydi. Biz asosan klinik belgilariga qarab farqlasak bo'ladi. Ana shu EKGda ana shunday ko'rsatkich ko'rinadi, lekin ko'krak qafasida miokard infarkti bilan bir xil og'riq bo'ladi. Terlash bo'lmaydi unchalik.
miokard infarktiga o'xshab sovuq ter bosmaydi bu bemorda. Shunda biza EKG qilsak, ana shunaqa normalniga o'xshash EKG ko'rinsa, demak, bu demak miokardda unaqa nekrotik o'choq emas, yallig'lanish o'chog'i bor ekan deb shubha qilsak bo'ladi shunda. Xo'p, mana bu yerda klassik miokarditni, demak, EKG belgilari namoyon qilingan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, demak, barcha tarmoqlarda diffuzniy T-tichcha depressiyasi bor. Hamma tarmoqlarimizda yurak urish soni, demak, tezlashgan. Bunda ham 100 dan biroz ko'proq bo'lishi mumkin. 100 dan biroz ko'proq ekan. Xo'p, keyin T-tichcha tarmoqda depressiya, diffuzniy и R-tichchalarda amplitudasi V5 voltlarda juda kuchayib ketgan. V1, V2 larda ham R-tichchani amplitudasi oshgan. R-tichcha bunchalik baland bo'lmaydi. Даже 7 mm dan baland bo'lib ketgan mana V2 da. Demak, уже o'ziga xos bo'lmagan o'zgarishlar, aynan diffuzniy T-tichcha depressiyasi miokarditga xos bo'lishi mumkin. Lekin infarktga xos bo'lmagan o'zgarishlar bo'lyapti. Demak, shunda biza kasalda klinik belgilariga mos ravishda miokarditga shubha qilsak bo'ladi va mana echoda ko'rinyapti, mana devor qanlashib ketgan, miokard devori. Mana MRT katalarda ham mana MRTda ko'rinyapti, mana miokard devori qanlashib ketgan, oqimtir soya beryapti, yallig'lanish o'chog'i borligini konkret ko'rsatyapti mana. MRTda ham bunaqa narsalar ko'rinyapti. Echo MRTda chiqadi, miokard devoridagi yallig'lanish klinik belgilariga qaraladi. Diagnoz qo'yishda oltin standart bizada endomiokardial biopsiya. Miokarditda biopsiya qilinadi. Agarda virusli bo'lsa, etiologiyasi, demak, limfositlar yallig'lanish o'chog'i chiqadi, ya'ni limfositlar yig'ilgan bo'ladi. Sabab virusga qarshi limfositlar kurashadi, bilasizlar. Agar parazitar bo'lsa yoki allergik miokardit bo'lsa, bunda eozinofil chiqadi. Sabab eozinofillar parazitlarga qarshi kurashda yordam beradi, allergiyalarda ham eozinofillar immunoglobulinlar chiqarish bilan javob beradi. Bakterial sababli agarda miokardit bo'ladigan bo'lsa, bunda asosan yallig'lanish o'chog'i yurakda gigant hujayrali bo'ladi. Buni biza biopsiya qilib topishimiz mumkin. Va ba'zan kamdan kam holatlarda fulminant miokardit kuzatilishi mumkin. Bunda miokardning barcha qismlari, yurakning barcha qismlari birdaniga yallig'lanadi va to'satdan kardiak o'lim rivojlanadi. Ya'ni og'ir kechadi fulminant formasi. Xo'p, diagnozda yana qon analizida leykositoz, ya'ni neytrofillar yoki limfositlarning oshganligi yoki eozinofillarning bu aynan etiologiyasiga qarab, keyin HT albatta oshadi yallig'lanish kasalligi bo'lgandan keyin, ya'ni eritrositlar cho'kish tezligi, troponin yuqori chiqadi miokard infarktiga o'xshab. Lekin EKGda infarktga xos konkretniy belgi bo'lmaydi. Echo qilganimizda yallig'lanish o'chog'i bo'lgani uchun miokard devori oqimtir kuchli soya beradi, ya'ni bu yallig'lanishga xos. MRTda ham shu narsalar ko'rinadi. Biopsiya qilgan vaqtimizda aniq tashxis qo'ysak bo'ladi. Xo'p, endi buni ham davolashlari, diagnostikasini konkret usullari haqida, dorilar qanday dozada qo'llanilishi haqida, demak, darslarda, kes tahlillarda gaplashib o'tamiz. Xo'p, endi keyin ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu perikardit. Perikardit bu yurakni o'rab turuvchi xalta, ya'ni perikardning yallig'lanishi. Perikard bilasizlar, ikkita qavatdan iborat, visseral va parietal varaqlardan iborat. Parietal varag'i demak, yurakda tashqi tomondan bo'shliq hosil qilib o'rab turadi. Visseral varag'i esa yurakda devoriga yopishib, demak, yurakda o'rab turadi va ikkalasining orasida perikardial bo'shliq hosil bo'ladi va bu yurak qisqarish, bo'shashish vaqtida, demak, yurakni himoya qilib turadi. Ya'ni yurakni shunaqa chizadigan bo'lsak, 4 ta kamera deb chizadigan bo'lsak, demak, perikard qavati uni yurakni, demak, mana shunaqa yopishib o'rab turadi bittasi esa ochiqroq qilib o'rab turadi. Yurak qisqarib bo'shashgan vaqtda mana shu perikardial bo'shliqlar orasidagi suyuqlik hisobiga ishqalanish kamayadi. Xo'p, etiologiyasi, ya'ni perikard qachon yallig'lanadi? Asosan Coxsackie virusi, Echo virusi, adenovirus, Coviddan keyin ham даже perikardit berdi. Streptococcus, stafilokokk bakteriyalari, tuberkulyoz bakteriyalari, Mycobacterium tuberculosis yoki infarktdan keyin Dressler sindromida rivojlanishi mumkin. Dressler sindromini bilasizlar, infarktdan keyin yurakdagi yallig'lanish, demak, 3 ta P holatida, demak, bizaga yallig'lanish beradi. Ya'ni yurakdagi infarkt o'chog'i yallig'lanib ketadi va u birinchi perikardni zararlaydi, perikardit beradi, keyin plevrani zararlaydi, plevrit beradi, keyin plevradan o'pkaga o'tib pnevmonit, ya'ni o'pkani ham yallig'lanishtirishi mumkin. Bu miokard infarktining kech asoratlariga kiradi. Dressler sindromi, 3 ta P sindromi. Demak, perikardit, plevrit va pnevmonit.
Xo'p, statistikaga keladigan bo'lsak, 20-50 yoshlarda ko'p kuzatiladi. 80-90% holatlarda virusli etiologiyaga ega. Perikardit ham virusdan keyin rivojlanadi. Xuddiki miokarditga o'xshab yoki infarktdan keyin. Keyingi o'rinda infarkt turadi. Xo'p, klassifikatsiyasi o'tkir bo'lishi mumkin. 6 haftagacha kuzatilsa, o'tkir osti 6-12 hafta kuzatilsa, surunkali 12 haftadan ko'p kuzatilsa, demak surunkali perikardit deyiladi. Xo'p, perikarditning EKG belgilari o'ziga xos, asosan o'tkir shaklda 3 kungacha diffuz estelevatsiya. Hamma tarmoqlarda estelevatsiya bo'ladi. O'ng tarmoqda ham, chap tarmoqda ham. Ya'ni oyna aksi fenomeni bo'lmaydi. Va ko'proq V4, V6 da demak PQ segmenti depressiyasi bo'ladi. Ko'krak tarmoqlaridan V4, V6 da juda aniq namoyon bo'ladi. PQ segmentimiz depressiya bo'ladi. Lekin standart tarmoqlar 1, 2, 3 larda ham PQ segmentimiz izlaniyadan pastda yotadi. PQ segmentimiz yoki PR deymiz. Batishchadan ertishchagacha bo'lgan izoliniya demak, ya'ni tekis chizig'imiz demak depressiya bo'lib pastga tushgan bo'ladi. Bu narsa perikarditda o'ziga xos belgisi va o'ziga xos belgi AVRda, ba'zan esa AVFda ST segment elevatsiya qilishi mumkin yoki PQ segment elevatsiya qilishi mumkin. Mana ko'rishlaringiz mumkin, pastdagi ekada ham AVRda PQ segmentimiz izoliniyadan balandda turibdi, ya'ni elevatsiya qilgan. Xo'p, bu EKG belgilari hisoblanadi. Endi klinik belgilari demak, ko'krak qafasida shu miokard infarktiga xos og'riq bo'ladi, perikarditda ham nafas qisishi bo'ladi, perikardga xos febril darajadagi isitma, ya'ni 37, 38, 39 gradusgacha isitma bo'lishi mumkin. Perikard ishqalanish shovqini bo'ladi bemorimizda. Ya'ni yurak qisqarib bo'shashayotgan vaqtda, demak perikard sohasida uje shovqin eshitiladi. Palpitatsiya bo'lishi mumkin, yurak urib ketishi agarda aritmiyalar bilan birga kuzatilsa. Qon bosimi pasayadi, sabab perikard yallig'langan vaqtida shu perikardial bo'shliqqa ko'proq suyuqlik yig'nalib, yurakning qisqarish, bo'shashishi, harakatlanishi qiyinlashib qoladi suyuqlik yig'nalganligi uchun. Bu narsa bizada keyinchalik perikardial infuziya hisobiga yurak tamponadasiga olib kelishi mumkin. Ya'ni perikardda juda ko'p suyuqlik yig'nalsa, yurak qisqarib bo'shasha olmay qoladi. Tamponada, ya'ni bosilib qoladi. Shu perikarditda shuning uchun ham qon bosimi pasayib ketadi qisqa muddatga. Demak, bu bizada perikarditda EKG klinik belgilari. Endi EKGsiga qaraydigan bo'lsak, avval ham gaplashgandik, eng asosiy belgilardan bittasi PQ segmenti depressiyasi. Ko'krak tarmoqlarida V4, V5 larda mana PQ segmentimiz izoliniyadan juda pastda yotibdi. Yaxshilab solishtirib ko'rsangizlar, PQ segmentida depressiya bor. ST segmentimiz esa deyarli hamma tarmoqlarda mana elevatsiya qilgan, ko'tarilish tipdagi elevatsiya V1, V2 larda. Chap tarmoqlarimiz esa yaqqol uje elevatsiya. Mana bu yerda ham elevatsiya ST segment. Mana birinchi standart tarmoqda ham, 2 da ham, hammasida ST segment elevatsiya qilgan. Demak, bu resiprokal o'zgarish yo'qligini bildiradi va eng muhimi, miokard infarktidan farqi, demak, bitta ham patologik quyi yo'q. Patologik quyi topa olmaysizlar EKGda. Bu miokard infarktidan farqli belgisi hisoblanadi. Sabab ST elevatsiyali miokard infarktlarda deyarli hamma vaqt 1-2 soatdan keyin patologik quyi rivojlanadi bemorlarimizda. Perikarditda bu narsa bo'lmaydi va temperatura bo'ladi. Miokard infarktidan farqi. Xo'p, perikard ishqalanish shovqini ham demak miokard infarktidan farqlashga yordam beradi. Demak, bu perikarditni belgilari. Endi perikardit tamponada perikard bo'shlig'ida suyuqlik yig'nalsa, yurak tamponadasiga olib keladi. Agarda shu yallig'langan perikard fibrozlanib ketsa, bu konstriktiv perikarditga olib keladi. Perikard qalinlashishi va yurak doimo qiynalib urishi, ko'krak qafasida og'riq doimiy bo'lishi bilan namoyon bo'ladi bu narsa. Xo'p, endi perikardit qo'yish uchun bizada diagnostik kriteriya mavjud. Ya'ni tashxisni aniq qo'yishimiz uchun faqat EKG belgilariga qaramaymiz. Demak, asosiy va qo'shimcha belgilar bor bizada. Asosiy belgilardan ikkitasi va qo'shimcha belgilardan demak, bir yoki ikkitasi bo'lgan taqdirda biza shunda perikardit tashxisini aniq qo'ya olamiz. Asosiy belgilarga demak ko'krak og'rig'i, perikard ishqalanish shovqini, EKGda demak diffuzniy estelevatsiya va PQ segmentidagi depressiya. Keyin exoda perikardda suyuqlik yig'nalganligi chiqsa, demak, bu katta, ya'ni asosiy belgilar. Major sign deyiladi, asosiy belgilar. Ana shulardan ikkita asosiy belgini o'zi bo'lsa ham, demak, biza perikardit tashxisini qo'ysak bo'ladi. Keyin bitta asosiy va ikkita qo'shimcha belgi bo'lsa ham, demak, biza perikardit tashxisini qo'ysak bo'ladi.
Xo'p, qo'shimcha belgilarga echta oshishi, ya'ni yallig'lanishga xos bo'lgan eritrositlar cho'kish tezligi tezlashishi yoki leykositoz, ya'ni qonda leykositlarning oshishi, bu ham yallig'lanishga xos. Keyin perikard biopsiyasida demak shu yallig'lanishga xos belgilar, ya'ni limfositlar yoki leykositlarning qaysidir turining yallig'lanish o'chog'ida ko'pligi. Demak, bu bizada perikardit tashxisini qo'yishga yordam beradigan qo'shimcha belgilar, ya'ni minor sign hisoblanadi, kichik belgilar. Demak, asosiy belgilardan ikkitasi bo'lsa perikardit yoki bitta asosiy belgi bilan kamida ikkita qo'shimcha belgi bo'lsa, biza demak perikarditni musbat, ya'ni perikardit bor ekan bemorimizda desak bo'ladi. Xo'p, endi perikarditni farqlash uchun bitta kasallik bor, juda ham kam kuzatiladigan kasallik. Perikarditdan farqlashimiz kerak bo'ladi. Perikardit yoki miokard infarktidan farqlashimiz kerak bo'ladi. Bu benign early repolarization, ya'ni xavfsiz erta repolarizatsiya degan narsa bor. Bu aynan tug'ma kasallik, genetik kasallik. Asosan bunda tug'ma ion disbalansi hisobiga epikard va endokard orasida repolarizatsiya farqi kelib chiqadi. Ya'ni bunda boshqa bemorlardan farqli ravishda, masalan, hozir bunda miokardda chizadigan bo'lsak, mana shunaqa, demak bu yoq endokard taraf, enda deyman, bu yoq epikard taraf. Demak, normal holatda eslangizda bo'lsa, endokarddan epikardga qarab yurardi repolarizatsiya. Bularda teskarisi bo'ladi. Ya'ni repolarizatsiya epikard qismida, ya'ni epikardial, subepikardial miokardda tezroq repolarizatsiya bo'lib, keyin endokard repolarizatsiya qiladi. Aynan shuni hisobiga bizada ST segmentimizda elevatsiya diffuzniy kuzatilishi mumkin, xuddi perikarditga o'xshab. Lekin no tarafi aynan repolarizatsiya farqi hisobiga fish hook, ya'ni qarmoq uchi deymiz-ku, baliqni uchiydigan. Ana shu qarmoq uchiga o'xshash ekg ko'rinishi yoki u oddiygina qilib aytganda S shishamizdan keyin mana shunaqa azborni shisha bo'lishi mumkin. S shishamizdan keyin demak yana bitta qo'shimcha shunaqa musbat shisha bo'lishi mumkin. Bu narsa bizada fish hook, ya'ni baliq ilgagi deyiladi. Qarmoqni uchiga qo'yiladigan ilgakka o'xshab ketadi. Xo'p, bu narsa bizada xavfsiz erta repolarizatsiyani bildiradi va bemorda deyarli hech qanaqa klinik belgilar bo'lmaydi. EKGda tasodifan aniqlanib qoladi. Masalan, boshqa kasalliklar hisobiga davolash muolajalarini bajarish uchun EKG qilinadi, bilasizlar. Yuragi ko'taradimi muolajani, yo'qmi, shuni bilish uchun odatda. Ana shunday vaqtda chiqib qolishi mumkin. Sizlar qo'rqmanglar, bunday holat kuzatilsa, demak bu xavfsiz erta repolarizatsiya. Lekin aynan fish hookni qidirishimiz kerak. Fish hook, masalan, pastdagi EKGimizga qaraydigan bo'lsak, fish hook bormi? Asosan V4 da ko'proq ko'rinadi, mana fish hook bor, ya'ni qo'shimcha tishamiz bor. Va barcha tarmoqlarda mana ST elevatsiya deyarli hamma tarmoqlarda bor, xuddiki perikarditga o'xshab. Shuning uchun ham biz perikarditdan farqlash uchun mana shunaqa fish hook mavjud bo'lgan holatlarda demak bilib olishimiz kerak. Bu xavfsiz erta repolarizatsiya bo'lishi mumkin. Kamdan-kam holatda kuzatiladi, lekin uchrab turadi. Xo'p. Endi keyingi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu alkogol miokardial distrofiya, ya'ni alkogol ichuvchilarda surunkali alkogolizmi bor odamlarda demak kuzatiladigan holat. Etiologiyasi shu surunkali alkogolizm va vitamin B1 yetishmovchiligi. Aynan surunkali alkogolizmda ham vitamin B1 yetishmovchiligi kelib chiqishi mumkin. Bu mushaklar faolligining pasayishiga olib keladi. Sabab vitamin B1 mushaklarda harakatida, ionlar almashinuvida juda katta ahamiyatga ega. Yetishmasa beri-beri kelib chiqardi, eslangizda bo'lsa. Ho'l yoki quruq beri-beri deymiz. Xo'p, asosan 40-60 yoshda surunkali alkogol ichuvchilarning 10-15% qismida, ya'ni erkaklarda ko'pincha alkogol miokardial distrofiya kelib chiqish ehtimoli katta. Klassifikatsiyasi demak sistolik disfunksiya bilan yoki diastolik disfunksiya bilan bo'lishi mumkin. Ya'ni yurak faolligi pasayadi. Ba'zi bemorlarda qon otib berish qiyinlashi mumkin. Ba'zilarda qon tortib olish, ya'ni venalardan qonni tortib olish. Sistolik disfunksiya asosan yurakning chap qismlarida muammo bo'lsa kuzatiladi. Diastolik disfunksiya esa yurakning o'ng qismlarida muammo bo'lsa kuzatiladi. EKG belgilari demak sinus taxikardiya kuzatilishi mumkin. Ventrikulyar dilatatsiya yoki gipertrofiyalar, ya'ni o'ng va chap qismida gipertrofiyalar kuzatilishi mumkin. Qaysidir birida aynan bu sistolik yoki diastolik disfunksiyalar turiga bog'liq. ST segment va T tishchada aynan shu o'ng yoki chap tarmoq zararlanganligiga qarab demak depressiya rivojlanadi.
Agar o'ng qorinchada muammo bo'lsa, o'ng tarmoqlarda, chap qorinchada muammo bo'lsa, chap tarmoqlarda esti segment va tatishchada depressiya bo'ladi. Qores voltaji demak shu zararlangan tarafda emas, zararlanmagan tarafida pastroq bo'ladi. Ya'ni o'ng yoki chap qorincha gipertrofiyasiga xos belgilar bo'ladi bemorda и sinus taxikardiyasi bo'ladi. Va keyinchalik ana shu gipertrofiya bo'lgan qorincha dilatatsiyaga ham uchrab, shu qorincha yetishmovchiligiga xos belgilar bo'lishi mumkin bemorimizda. Ya'ni aniq bir alkogoliklarga xos bo'lgan konkretniy belgi yo'q. Xo'p, ba'zi holatlarda ikkala sistolik va diastolik disfunksiya birgalikda buzilishi mumkin. Sabab alkogol ikkala qorinchaga ham bir xil zararli ta'sir ko'rsatadi surunkali ichilgan vaqtida. Xo'p, klinik belgilari boshida surunkali charchoq, yurak urib ketishi, ya'ni onda-sonda aritmiyalar, nafas qisishi bo'lishi mumkin va rivojlangan vaqtida yurak yetishmovchiligi belgilari, o'ng yoki chap qorincha yetishmovchiligi belgilari birgalikda kelishi mumkin. Shish sindromi, ko'krak qafasida og'riqlar, aritmiyalar kabi belgilar bo'lishi mumkin. Mana masalan bemorimiz, pastdagi bemorimizda olingan mana bu bemorimiz demak surunkali alkogolik bemor. Avvaldan ichib yurishi ma'lum. Endi EKGsiga qaraydigan bo'lsak, chap qorincha gipertrofiyasi belgilari, ya'ni chap tarmoqlarda baland ertishcha va ST segment depressiyasi kuzatilgan aniq. Mana bu yerda birinchi standart tarmoq va ikkinchi standart tarmoqda ham bu narsa kuzatilgan. Demak, chap qorincha gipertrofiyasiga xos belgilari bor. Yurak urish sonini hisoblaydigan bo'lsak, ritm biroz irregulyarga o'xshab ko'rinyapti-yu, no irregulyar ekan, demak ritm buzilishlari ham bor. Qandaydir ritm buzilishlari ham bemorda kuzatilyapti. Endi buni baholash uchun PTSHni ko'rishimiz kerak. No, PTSH aniq ko'rinmayapti. Ekstrasistoliyaga o'xshab ko'rinmayapti bu, demak ritm irregulyar. Qandaydir sababga ko'ra. Xo'p, chap qorincha gipertrofiyasi va ritm irregulyarligi bor ekan. Endi chap bo'lmachada gipertrofiya bormi deydigan bo'lsak, yo'q. Chap bo'lmachada emas, aksincha o'ng bo'lmachada gipertrofiya bor ekan. PTSHni ko'tariluvchi qismi balandlashib ketgan. O'ng bo'lmachada gipertrofiya bor ekan bemorimizda. Demak, ham sistolik, ham diastolik funksiya bemorimizda buzilyapti o'zi. Mana chuqur eschalarni ko'rishingiz mumkin. O'ng tarmoqlarda escha juda ham chuqurlashib ketgan. Chap tarmoqlardagi bu gipertrofiya hisobiga kuzatiladi. Chap tarmoqlarda gipertrofiya bo'lgani uchun yurakda, demak, chap qorincha qalin bo'lgani uchun u yoqda voltaj yuqori yozib olinadi. Impuls chap tarafda uzoq bo'lganligi uchun, o'ng tarafda esa shu chapda yurgan impuls, demak, o'ngdan qochayotgandek qilib manfiy escha shaklida yozib olinadi. Shuning uchun ham eschalar juda chuqurlashib ketgan. Demak, bu surunkali alkogolizm borligini oldindan biladigan bemorimizda olingan EKG. Ritm irregulyar bo'lgan, demak aritmiyalar paydo bo'la boshlagan o'zi chap qorincha gipertrofiyasi bor bemorimizda. Endi klinik belgilarni tekshirib, aniq tashxis qo'yish mumkin. Demak, alkogolli miokardiya distrofiya bor bemorimizda. Xo'p, endi oxirgi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu klimakterik va disgormonal miokardiya distrofiyalar. Klimakterik miokardiya distrofiyalar asosan ayollarda menopauza, ya'ni 40-60 yoshlarda kuzatiladigan holat hisoblanadi. Menopauzada bilasizlar, estrogen gormoni kamayadi, hayz sikli to'xtaydi. Aynan shuni hisobiga demak, bemorda ruhiy va yurakka bog'liq o'zgarishlar kelib chiqishi mumkin. Qon bosimi o'ynab turadi, chiqib tushib turadi. Xo'p, bunda simpatotoniya bo'lishi mumkin. Ko'p bemorlarda estrogen kamayib, simpatotoniya bo'lib, yurakka ko'p simpatik impulslar kelganligi uchun yurak tez uradi, lekin zaiflashib boradi. Xo'p, 40-60 yoshdagi ayollarda, menopauza yoshidagi ayollarda 20-30% qismda, demak, klimakterik miokardiya distrofiya kuzatilishi mumkin. Klassifikatsiyasi buni ham sistolik disfunksiya bilan, ya'ni chap qorinchadagi muammolar yoki diastolik disfunksiya, ya'ni o'ng qorinchadagi muammolar bilan kuzatilishi mumkin. EKG belgilari aynan o'ziga xos belgi yo'q. Sinus taxikardiya kuzatilishi mumkin. O'ng va chap qorincha gipertrofiyasi kuzatilishi mumkin. Qaysidir birida, qaysi bir qismda gipertrofiya bo'lsa, shunga mos shu tarmoqlarda ST va TTChda depressiya bo'lishi mumkin. Masalan, chap qorincha gipertrofiyasi bo'lsa, chap tarmoqlar, ya'ni V5 V6 da va birinchi, ikkinchi standart tarmoq AVL da ST segment va TTChda depressiya bo'lishi mumkin. O'ng qorincha gipertrofiyasi bo'lsa bemorimizda, demak, o'ng tarmoqlarimizda, ya'ni 3-chi AVF standartlari yoki ko'krak tarmoqlaridan V1 V2 da baland ertishcha va ST segment va TTChdagi depressiyani ko'rishimiz mumkin. Xo'p, klimakterik miokardiya distrofiyalarda o'ziga xos tomoni
bemorga kaliy berilsa, ya'ni simpatik faollik pasaytirilsa yoki beta blokator dorilar yordamida simpatik faollik pasaytirilsa, EKG belgilari yo'qolib ketadi ko'pincha. Ya'ni o'ng va chap qorinchamizda yoki bo'lmachamizda anatomik jihatdan organik o'zgarishlar bo'lmaydi ko'pincha. Shunchaki simpatik faollik yuqori bo'lganligi uchun ulardagi nagruzka hisobiga mana shunaqa o'zgarishlar kuzatilishi mumkin. Xo'p, klinik belgilari boshida surunkali charchoq, yurak urib ketishi, ba'zan nafas qisishi bo'lishi mumkin. Agarda organik o'zgarishlar bo'lib uzoq davom etsa, shu estrogen pastligi hisobiga simpatotoniya uzoq davom etsa, demak bunda yurak yetishmovchiligi belgilari, shish sindromi, ko'krak qafasida ba'zan og'riqlar, aritmiyalar, nafas qisishi, nafas yetishmovchiligi belgilari rivojlanishi mumkin keyinchalik. Xo'p, endi disgormonal miokardiy distrofiyalar kam uchraydi, lekin bo'lib turishi mumkin. Masalan, kortizol ko'payib ketishi, bu aynan kortizol oshib ketishi buyrak suti bezini kasalliklarida, buyrak suti bezida o'sma bo'lsa yoki Addison kasalligi bo'lsa, buyrak suti bezini faolligi oshib ketsa, demak shunda bizada kortizol ko'payib ketish hisobiga kon kasalligi, Addison deyapman, kon kasalligi deymiz. Demak, ana shunda kortizol ko'payib ketganligi hisobiga kortizol birinchidan adrenalin retseptorlari sintezini oshirib yuboradi va adrenalinning yurakka bo'lgan ta'sirini kuchaytirib yuboradi. Shuning hisobiga demak yurak tez uradigan bo'lib qoladi va unda chap qorincha yoki o'ng qorincha gipertrofiyasiga, keyinchalik esa uning yetishmovchiligiga xos belgilar rivojlana boshlashi mumkin. Kortizol kamayib ketsa, masalan, bu Addison kasalligi yoki bronza kasalligi deyiladi, buyrak suti bezi yetishmovchiligi. Bunda kortizol kamayib ketadi va bradikardiyali yurak kasalliklari rivojlanadi. Sinusli bradikardiya, simptomatik bradikardiyalar rivojlanishi mumkin. Keyin buyrak suti beziniga xos bo'lgan yana bitta qism, mag'iz qismi, ya'ni buyrak suti bezining mag'iz qismi, u o'zidan adrenalin va noradrenalin ishlab chiqaradi. Ba'zan dopamin ham. Mana shu adrenalin oshib ketsa, feoxromasitoma degan kasallik bor, buyrak suti bezining o'smasi. Mana shu feoxromasitomada adrenalin ko'payib ketganligi hisobiga birinchidan bemor tajovuzkor bo'lib qoladi, vaqti bilan juda asabiy, juda tajovuzkor bo'lib qoladi, qon bosimi juda oshib ketadi vaqti bilan. Bu tabiiyki yurakka nagruzka keltiradi. Adrenalin ko'p bo'lgandan keyin yurakka simpatik ta'sir kuchayib, demak, chap yoki o'ng qorinchada уже gipertrofiya va keyinchalik dilatatsiya va yetishmovchilik belgilari rivojlanishi mumkin. Kamayib ketsa esa buyrak suti bezi yetishmovchiligi, shu Addison kasalligida mag'iz qismi ham zararlansa, bunda demak bradikardiyalik kasalliklar kelib chiqadi. Xo'p, keyingi disgormonal miokardiy distrofiyamiz esa demak tiroid miokardiy distrofiya. Bunda aynan tiroksin gormoni oshib ketsa, ya'ni tirotoksikozlar deymiz, diffuz toksik bo'g'oq, tugilli bo'g'oq bo'lishi mumkin ba'zi holatlarda. Xullas, gipofiz qalqonsimon bezda funksiyasi oshib ketishi bilan bog'liq bo'lsa, bu yurak ishemik kasalliklariga ko'proq olib keladi. Chap qorincha gipertrofiyasi, chap qorinchada ishemik kasalliklar, stenokardiyalar, infarktlarga olib kelish ehtimoli oshadi. Kamayib ketsa esa bradikardiyali yurak kasalliklari xavfini oshadi gipotireozlarda. Asosiy kasallik davolansa, mana shu disgormonal miokardiy distrofiyalarda shu buyrak suti bezi davolansa yoki qalqonsimon bez davolansa, EKG belgilari va yurakdagi o'zgarishlar avtomatik yo'qolib ketadi. Demak, bu disgormonal miokardiy distrofiyalar edi. Xo'p, bizda ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib borsangizlar bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Telegram, YouTube sahifalarimizda bundan boshqa mavzularni ham ko'rib borsangizlar bo'ladi. Buni hozir aynan shu yerda sizlarga linklari chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi mavzumiz shu bilan yakunlandi.